Assalomu alaykum, Gold Clinker kuzatib boruvchilari. Mahsulotlarimiz devorga qatirilish jarayonlari ketyapti. Ish jarayonlari. Bu uyimizga, xonadonimizga двухцвет 3D dan qilib berganmiz. Ko'rib tursanglar bo'ladi. Мрамор lar ham o'z holatida, Gold Clinkernikini hamma o'zi tushunib yetdi mahsulotlarini. Bemalol ishxonamizga kelsanglar, bu mahsulotlarni ishlab chiqarishini o'rgatamiz, qoliplarini beramiz. Devorlarni mana ko'rib tursanglar bo'ladi. Ha, qo'shnisini devori слабый ligini hisobiga temir qo'yib turib, temirga karkas berilgan. 20 sm nolga chiqishlik uchun 20 sm qumsuvoq qilishdi o'rniga mahsulotlarimizni mana qatirib, osongina yechimini qilib qo'yyapti. Eshik tagiga bitta tumba, bu yerga tumba, дизайнерский holatda, xudo xohlasa, qilib berilyapti. Ko'rib tursanglar bo'ladi, bu tomonda mana ideal kattaroq fonda terilgan tomoni. Двухцвет 3D, xudo xohlasa. Gold Clinker korxonasiga kelsanglar, xuddi shunday mahsulotlarni ishlab chiqarishni o'rgansanglar ham bo'ladi. Qoliplarini beramiz. Qatirilish jarayonlari shu holatda bo'ladi. Master ustalarimiz, mana shu ustalarimiz mehnatiga layk bosib qo'yasizlar, mana ko'rib qo'ysanglar bo'laveradi. Qanday uyimiz qaysi holatga kelyapti, mana orqasini ko'rib tursanglar bo'ladi. Buni qumsuvoq qilishlik uchun 10 sm qumsuvoq qilish kerak yo gipsokarton qilish kerak. Gipsokarton suvda ishadi. Bizni mahsulotni bemalol kachirda yuvsanglar bo'laveradi. Двухцвет 3D'imizni mana devorda turishini ham ko'rib tursanglar bo'ladi. Ha, o'zgacha dizayn, o'zgacha holat. Bemalol mana korxonamizga kelib nima qilsanglar bo'ladi. Qatirilish jarayonlari shu holatda bo'ladi. Sizlarni ham korxonamizga kutib qolamiz. Bemalol kelib 50 dan oshiq variantdagi tosh qoliplarini olib boshlasanglar ham bo'ladi. Uylarni chiroyli qilish niyatida yozayotgan akalarimiz bemalol aloqaga chiqa olasizlar.